o'g'ilmi, qizmi? Voy-ku, tabriklayman, o'g'il ekan. O'g'il. Ya, bu qizingizga nima balo bo'lgan? Men unga qiz tug'dirdim-ku. Dada, vaqtsa buzildi. Ketdik, bo'kib limonad ichamiz. Bo'pti, jirag'ay qizim. O'zlaringiz olib chiqingizlar. Yo, tavba, nima qizmas o'g'il deb xafa bo'lgan odamni birinchi marta ko'rishim. Dada, ozgina suyanay. Nima aytaman, ho'kiz jegan ichganga suyan bolam. O'zi charchab o'tiribman, o'g'lim. Qizim yana o'tirasizmi, bo'ldi tushasizmi? Yo'q, tushmayman. Xo'p, nerishib qilmang, bo'ynimizga botib ketmagan bo'lsa, bo'ldi qizim. Ye, buni qaranglar, qizsan keragi yo'q degan odamga qizimsiz hayotni keragi yo'q bo'lib qopti-ku. Dada, aqlni futbolga boraman, ha? Ha, ho'kiz tursa borasan, zing'illab. Ha, eshitishimcha qizlarning orqasidan yurarmishsizmi? Nafaqat yuraman, kerak bo'lsa yuguraman. Nimaga? Dada, yetolmagan kalka, yetolmagan. Ana ko'rdingmi, hozir yugurmasam yetolmayman. Bek aka. Qo'limga, qo'y qo'limga, ko'zing bormi? Akangga ber. Bitta suv deb qo'yolmaysizlarmi? Ho'kizdek bo'lib, bor qurda ekan. Og'iz ochiqlar. O'zim yaxshilab qo'limga suv qo'yib qo'ytinglar, qizim. Ha, qo'limga. Qo'limga. O, ana bahanada boshim ham toza bo'ldi. Asal qizim, turg'ib bitgan foyda. Uncha ko'plar turasiz bu oshnangizni, o'g'lingizdan nima farqi bor? Farqi qiz bola otaga, o'l bola xotinga mehribon bo'ladi-da. Tilla qizim, shikolat tabirsam yeysanmi? Ha, yeyman. Kichcha, sen ham yeysanmi? Yo'q, yemayman. Ha, to'g'ri qilasizmi? Siz shundag'am dadamdan birini yedingiz. Ayang buni tanamasa ham qizim seni dadang tuqqanda.